Däli ýokarda täze gat, ýa meni tap, ýa däli her gün bir zat tap, ýa täze kap, ýa adam. Häzir стоянка geçirip video обзор edeli doluşyny. Mende kän soradylar. Salam aleyküm, hormatly dostlar. 2020 ýyl Toyota Highlander L komplektasiýa, reňki garadan ak reňke öwrülen, ak 3 komponent häzirki reňki. Maşyn Daşoguzda. Gyzyklanýanlaryňyz bar bolsa, Highlander soradyňyz köpüňiz. Men size Highlander doly video обзор etjek. Videony doly seyret, bahasyny iň soňunda belläp geçýän. Platinum diska goýulan maşyna. Salony brown кожа edilen. Asıl L'ler mata salon gelýär. 3,5 motor. 45 müň mil пробег de. Motor, коробка, ходовой. Hiç hili söz ýok. Maşyna химчистка gerek, gowy химчистка etdirmeli. Daşyny gowy edip polirovka etdirmeli. Soňam bir iki sany plastmas detallarda akmaly plastmaslar bar, onu uşak. Onu da häzir görkezjek. Daşky videony şeýle görkezeýin size. Daşoguzda sürülen. Geçen ýyl gelip duran maşyn, bir ýyl bäri Daşoguzda sürülen. Salony görkezeýin. Brown кожа edilen. Iç azajyk haparak, sürülip beren maşyn. Lýuk, panorama, hiç zat ýok. Бесключевой доступ bar öňki gapylarynda. L plus tabi. Salony. Eco, normal, sport rejimi bar. Kondisioner, peç işleýär. Yani o tarapyndan hem gelip görkezjek. Diska покрышка larynyň ýagdaýy ortaça. Bagajy elektronny açyp ýapylýar. Gyzyklanýanlaryňyz bar bolsa, isleg bildirýän bolsaňyz, şu maşyna bahasy gaty amatly ýagdaýda. Her belläp geçen zatlar. Bir sany nikel hromyny goýmaly. Şu taýsyndan bir plastmas goýmaly. Ine şunu oňartmaly. Gowy edip химчистка etdirmeli. Şu plastmasyny hem düzetdirmeli. Arassa 20 ýyl, 45 müň 5 mil geçip duran maşyn. Häzir motor tarapyndan görkezjek. Maşyna gowy химчистка etmeli ýöne, oglanlar. Daşoguzda ýagyş ýaganlygy sebäpli haparakdyr motorym. Maşynyň şu ýagdaýyndaky bahasy 20 müň dollar. Realny aljak adama gowy скидка etip berip bolýar maşyny. Gün jaňadaýyň. Türkmen nomerim ýazylandyr.